O'rtoqlar barchaga salom, aloqada kredit Asia sizlar bilan Avaz Xo'ja. Kir yuvish mashinasini tanlayotganingizda qaysi jihatlariga ko'pincha e'tibor berasiz? Dizayni, qo'shimcha imkoniyatlari va dasturiy ta'minoti. Albatta, bu juda ham muhim. Sababi o'z maqsadlaringizni va ehtiyojlaringizni to'g'ri belgilab olsangiz, albatta siz to'g'ri kir yuvish mashinasini tanlashga erishasiz. Bugun sizlar bilan o'rta byudjetga va juda ham ko'p dasturiy imkoniyatlarga ega bo'lgan Samsung kompaniyasidan 65 A kir yuvish mashinasini bosqichma-bosqich ko'rib chiqamiz va 10 ta afzalliklarini sanab o'tamiz. Boshlaymiz. Asosiy afzalliklardan biri bu EcoBubble. EcoBubble kukunni barabanga kirishidan oldin ko'piklash texnologiyasi bo'lib, birinchi marotaba 2010-yilda taqdim etilgan. Ushbu texnologiya bilan kukun birinchi navbatda maxsus ko'pik generatoriga kiradi, u yerda ko'piklanadi, suv va havo bilan aralashib, mukammal erigan kukun bilan aralash ko'piklarni hosil qiladi. EcoBubble bo'lmagan an'anaviy kir yuvish mashinasida kukun oddiygina suv oqimi bilan barabanda yuviladi. Qoida tariqasida uning to'liq erishi uchun vaqt kerak bo'ladi. Bu yerda aniq kamchilik shundaki, kukun har doim ham to'liq erimaydi va uni yuvish qiyinroq. Ko'proq elektr energiya va suvni sarflashga sababchi bo'ladi. Bundan tashqari oilada allergiyasi mavjud bo'lgan insonlar uchun kukun zararli bo'lishi mumkin. Ikkinchisi esa steam bug' bilan yuvish tizimi. Bug' funksiyasi chayish jarayonida suvning kirga yaxshiroq kirib borishi va dog'larni olib tashlashga yordam berishi uchun faollashtiriladi. Yuvish kukunlarini to'liq eritib, ularni samaraliroq yuvilishiga yordam beradi. Bu esa yuvish jarayonini yanada yaxshilaydi. Uchinchisi esa digital inverter, ya'ni raqamli motor tizimi. Raqamli inverter texnologiyasi yordamida yuqori energiya samaradorligi, kamroq shovqin va uzoq xizmat muddatidan bahramand bo'ling. Ushbu texnologiya paydo bo'lishi tufayli yangi avlod mashinalari energiya samaradorligi bo'yicha oldingi modellardan 20%ga oshib ketdi. Bundan tashqari yana bir bonusi shundaki, avtomatik o'chirish tizimi yordamida elektr energiyasini tejashingiz mumkin. Inverter kir yuvish mashinalari cho'tka yo'qligi sababli yana ham jim bo'lib, tanlangan rejimga qarab, misol uchun yuvish yoki aylantirish shovqin darajasini maksimum 76 dtsibal oralig'ida bo'lishini ta'minlaydi. 4-uncisi esa zararli moddalarni EcoBubble tizimi yordamida olib tashlash. EcoBubble generatori past suv haroratida ham yuvish imkoniyatini beradi. Kir yuvish kukuni matoga kiradigan faol ko'pikka aylanib, materialga ham zarar bermasdan kirni osongina tez olib tashlaydi. Shu bilan birga energiya sarfini ham kamaytiradi. 5-uncisi esa 99%ga antibakterial bug'da yuvish. Bug' bilan chuqur tozalash. Ushbu funksiya yordamida kiyimlarni oldindan ishlovsiz tozalash va sifatini yaxshilash imkoniyatini olasiz. Kiyimlar to'liq to'yinishi uchun barabanga pastdan bug' beriladi. Bu esa zararli moddalar, allergenlar va bakteriyalarni 99%ga zararlantiradi. 6-uncisi esa yanada jimroq, yanada tejamkorroq inverter motor. Ushbu texnologiya yordamida siz kam energiya sarfi, kamroq shovqin va uzoq ishlash muddatidan zavqlanasiz. Raqamli inverter dvigateli kuchli magnitlardan foydalanadi va an'anaviy cho'tkalarni o'rnini egallaydi. Bu esa universal motor bilan solishtirganda yuvish samaradorligini oshiradi va energiya sarfini kamaytiradi. Bu elektr motor juda bardoshli va 10 yillik kafolatga ega. 7-uncisi esa avtomatik tarzda barabanni tozalash funksiyasi. Ushbu funksiya kuchli pulsatsiyalanuvchi oqim yordamida qo'shimcha kukun va ishqorlarsiz tozalash imkoniyatini beradi va barabanni tozalash vaqti kelganda avtomatik tarzda xabarnoma orqali ogohlantiradi. 8-uncisi esa keramik heater, ya'ni isitish tizimi. Isitgich o'zining patentlangan dizayni hamda zang, shlag, issiqlik o'tkazib yubormaslikka qarshi qoplamasi bilan ushbu kir yuvish mashinasidan uzoq vaqt davomida samarali foydalanish imkoniyatini beradi. 9-uncisi esa stay clean, ya'ni qoldiqlarni tortmadan avtomatik tozalash.
Maxsus tortma yordamida siz yuvish kukullarini sezilarli darajada tejash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Sababi yuvish jarayonida maxsus tortma suv bilan ta'minlanadi va yuvish kukullarini qoldiqlarsiz tozalaydi. 10-uncisi esa dog'larni samarali olib tashlash uchun intensiv namlash. Namlash tizimi orqali siz eng qiyin bo'lgan dog'larni ham tozalash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Misol uchun qon, choy, vino, o't kabi turli xil dog'larni olib tashlaysiz. Kim kechak buyumlari faol ko'pikchalar, pokchalar bilan yaxshilab singdiriladi, shunda barcha kir dog'lar erib, samarali yuvib tashlanadi. Aziz obunachilarimiz, o'ylaymizki, bugungi videolavha sizga foydali bo'ldi. Yangi videolavhalarni o'tkazib yubormaslik uchun esa obuna bo'lishni unutmang, kommentariyada o'z fikringizni yozib qoldiring, do'stlaringiz bilan ulashing. O'zingizni esa ehtiyot qiling. Ko'rishguncha.